Aka, qarang hamma yaqinlaringiz atrofingizda. Bugun siz 60 kirdingiz. Lekin u kemada. Men shu yerdaman, dada. Ye, kelchiya. Endigina seni maqtab turuvdim. Assalomu alaykum. Kelin, kelin. Bormisiz? Kelardingiz-da erta indin. Otangning ahvoliga bir qara, jiyan. Shunday kunda yonida turmadinglar. Kecha yubileyda hamma o'g'li qani deb so'radi. Meni qizimga uylanmading, lekin qizib turmushga chiqib, hozir mana Xudoga shukr, bitta bolali bo'ldi. Nevaram, bobo, bobojon deb bag'rimni to'ldirib yuribdi. O'zingiz emasmi meni otamdan judo qilgan? Men sizni qizingizni sevmasdim. Uni baxtli qila olmasdim. Yagona aybim o'zim sevgan qizga uylanganim. Men baxtliman. Xudoga shukr. O'g'lim bor. Aytishgan saqov bola shumi? Katta bo'lib qopti. Ha, shu o'g'lim. Bobosini tabriklaydi. Bobojon, tabriklayman degan. Qandoq gapirsin? Tili yo'q-ku. Odiljon, bobojon, tabriklayman degan. Bitta ayt. Ayta qol. Tabriklayman de. Yo'da, tabriklayman. Biz insonmiz. Farishtamiz. Shu bois ham ojizmiz. Ayni choqda inson ekanimizdan mag'rurmiz ham. Allohning fikrlash, so'zlash, idrok eta olish baxtini berganiga shukrona aytamiz. Illo murakkam dunyo deydilar. Hech birimiz mukammal yaratilgan emasmiz. Parvardigor kimnidir so'qir, kimnidir gung, kimnidir lanch qilib yaratgan. Ammo saodatga erishmog'imiz uchun mushtakkina yuragimizga hayajon, quvonch, g'am, alam kabi hissiyotlarga to'la buyuk qudrat, ya'ni kim muhabbat joy etgan.
va bizni o'shal go'zal tuyg'ular bo'stonining bog'boni deb saylagan. Mana qoplon ovga chiqdi. Dorni yeb qo'yaman. Mana ekan. Savoldimmi? Ana bobojoni sikketdi. Keling, keling degan. Gapiryapti, eshityapti bizning evara. Keling, xuda, keling. Qani xudojon bu yoqqa o'ting. Sen shu yerda o'tir, xo'pmi? Ana. Assalomu alaykum. Qani xudojon bu yoqqa o'ting. Bu yoqqa. Keling. O'tiring. Mana bu yerda bo'lmaydi, xudojon. Sizning o'rningiz u yoqda emas. Bu yoqda, xudojon. Meni yonimda. U yer sizning joyingiz emas. Mana bu yoqqa o'ting. Keling. Shu yerga o'tiring. Ha, mana bu boshqa gap. Bismillah. Qani iloh omin. Tinchlik, xotirjamlik, tan sihatlik bo'lsin. Farzandlarimizni Alloh o'z panohida asrasin. Sardorbek chiroyli, katta yigit bo'lsin. Omin. Allohu akbar. Bobojon. Dadam bilan oyim qachon keladilar? Sovunib ketdim. Soqovchani o'rganib olibsizmi? Endi ingliz tilini bilmasam ham soqovchani o'rganishimga to'g'ri keldi. Kim aravasiga tushsang o'shani qo'shqini aytasan. Ha, menga qara, chipta oldingmi bizlarga? Yangam bilan sizga chipta olib qo'yganman, lekin bu kishiga olamadim. Ha, yo'q, bu kishiga kerak emas. Axir ular samolyotda uchmaydilar, velosiped minib ketaveradilar. Ertaga men buving bilan samolyotda uchib, etib g'oying bilan dadangni Malayziyadan olib kelamiz. Bobom uchun miman men nima deyap keldim. Bir ikkita so'zlar o'rgatgandim-ku. Qani bir bobojon degin? Nima? Yo'q, soqovchasiga bobojon. Menga qara, qani bitta bobojon degin, qani bobojon. Bobojon. Ana shunday, barakalla bolam. Gap yo'q. Buni ham dodang o'rgatdimi? Xudo xohlasa men borib qaytib kelgandan keyin buni chul-chul hassa qilib mana bunaqasiga sunnat to'yi qilayki hammani og'zi lang etib ochilib qolsin. Bobojonisi, xudo xohlasa bazimda ikkovimiz xudojon shunaqangi bir o'ynaylikki dushmanlar hasaddan yorir bo'lsin. Qani xudojon, qo'yma. Ha, baland qo'y. Qani, ey! Qani xudo, bir xayrlashib qo'yaylik safardan oldin, ha? Keling. Bacha, yastimni kiyib, samolyotgacha qolasiz. Men senga nima olib kelay? Oyim bilan dadamni olib keling, buvijon. Ichki qolmasang bo'ldi edi. Olib kelaman, assalom. Bugining o'rgilsin. Olib kelgani ketyapman-da ularni. Kelasiz. Olib kelaman, olib kelaman. Xudojon. Bolamga yaxshilab qarang. Iltimos. Ehtiyot qiling, xo'pmi? Men sizlarni juda ham sog'inaman. Xo'p. Xudojon, tez kelinglar. Sizlarni sog'inib qolaman. Xo'p.
Hayır. Koyayım babacan. Hazır koyayım yuvayı. Babacan yardım verin. Buldu babacan Kerim'i. Allah sabır versin. Yok yeğenim. Ne dost attın? Dedem bunu oyun geldi lan. Hey bana. Bunu niye yoluyorsun? İyi de kol ya bana. Baba. Baba. Ne dost sessiz ya. O kırıyor. Babacan. Babacan niye bu adamı? Kambaları. Tabi yapat yüzü verip kambalar kalan konuştu. Dört tanesi yap. Kız izam kalan bulundu. Benden iyi. Benden bulayım. Kızı basın. Sefer ota. Buldu. Çıkın okuyelik bu kızı. Kızı kesin kubayla devana buluş kalın. İndi. Turin. Yürü yürü. Buldu buldu. Hop oldu. Al ile. Okuyelik gelin. Okuyelik gelin. Sefer ota. Yüzü uzun yüzü basın. Sefer ota. Buldu. Yaşan aka. Endi siz qo'rqing. Ana endi. Xo'sh. Bu boshqa daqiqadan e'tiboran bu uy joy mulk sizning nomingizga o'tkazildi. Lekin aytib qo'yay. Bola voyaga yetganda da'vo qilishga haqli. Endi aka, yo'q, qo'limdan kelmaydi. Sizga shuncha pulim nega? Yo'q, ungacha hali vaqt bor. Vaqt bir pasda o'tadi, ketadi. To'g'ri kuya, lekin uy joyi sotib olsam-chi? Bemalol. Bu sizning ishingiz. Bu muammo emas. Mana, mana bu uy hujjatlari. Tilxat. Ehtiyot qiling. Mana bu esa shu uy joy sizning nomingizga o'tgan to'g'risida tilxat. Buyursin. Hey, hop! To'xtayla. Ey! Endi bularga tushuntirib qo'ying uka. Ha, men so'quvchan bilmaydim-ku. Gapir. Hoz, opa. Bu yerga qarab olib bizga yordamingiz kerak. Gapim bularga so'quvchan ayting. Xo'p. Ey, bu uy meni nomimga o'tdi. Tushuntiring. Opa, ayting. Amaki, shu kundan e'tiboran bu uy joy hovli mulk sizga, nevarangizga, jufti halolingizga, o'lgan qizingizga ham qarashli emas. Qonuniy ravishda shu insonga tegishli. Mana hujjat. Hammasi meniki endi, xo'pmi? Mana to'g'ri. Hamma hujjatlar imzolanib bo'lindi. Qonuniy bosilgan. Umuman endi bu uyga kirish yo'q. Ayting, kechirsin. Bu yerdan ketar ekansizlar. Bu hovli joy meni nomimga o'tdi. Mana tilxat, tushundingizmi? Ularga ayting, men begona odamlarni bu uyga kiritmayman. Begona. Endi odamlar yurishmasin meni uyimga. Bu uyga kiritmayman deyapti. Xo'pmi? Bolani ham bahona qilib kelishmasin. Kelib ketib yurmasak. Yana bir narsa, shoshmang. Nevarangiz bu kishining vasiyligiga o'tdi. Uni tarbiyasini o'zlari shug'ullanadilar. To'g'ri. Ey, o'zingizni bosing. Bolani uyingizga ketaman deyaptilar. Ularga uy joy kerak emas ekan. Ey, menga qarang. Bola vasiyligimga o'tgan, men bilan. Yo'q, bolani kelishmas ekan. O'zlari tarbiya qilishar ekan. Bola o'zingizlarda qolishini xohlasanglar, tilxat yozishinglar mumkin. Uy joyga da'vo qilishmas ekan. Ularga hech narsa kerak emas ekan, boladan boshqa. Bo'pti, olib ketib qo'yasan desam. Ota, tushuntiring. Tushunishdi. Ular rozi.
Korkmayın. Ular hiç narsaga davo qilishmaydi. Xo'sh, endi xursandmisiz? Nahotki bu uy menga o'tdi. Ish xamirdan qil so'rganda oson kechdi. Fantaziya bedirang. Oyjo. Masizni sog'indi. Men seni bo'laga tashlab ketmayman. Men seni olib ketaman. Bobojon, meni olib qolmaydilarmi? Bo'ldi, bo'ldi, xayr. Sardor. Xayr. Xayr. Bu mirotor katta bo'lguncha uy sotib bo'linadi. Ha, shuni aytdi. Qamirlarni bosib, qo'lini halollab qo'ysak, chopqillab o'ynab yuradi. Hoz chaqiramiz, hozir. Talinkani pastroq ushla, kuyani ko'rsatma bola, xo'p, xo'p, xo'p. Qo'rqmayman. Ber. Mana oling. Bunday xunarni xor qilyapsan. Uzr, ustozjon, uzr. Amin. Xudo yonimda tur. Qani, boshlang usta. Endi qo'lingizga botirib o'tdik, bo'ldi. Keyin duo qiling. Hozir mana. Kutul bo'lasan. Boboni chaqiringlar. Hop, hop. Bobosi keling, Sardorbek chaqiryapti. Voy ana, duo. Amin. Esanaman qutulib olasan. Qo'rqmang, qo'rqmang, o'tavering. Ay, ay, qo'rqmang. Voy. Opa. Ay, ana qutuldi. Chaqiraman. Ustajon, iloyim qo'lingiz dard ko'rmasin. Bo'ldi. Baraka bo'ldi. Alloh. Amin. Mayli, bizga ruxsat. Salomat. Afsuski, qizi bilan ko'rmadim. Hormay o'tam. Jasmayapsizmi? To'ylablar. Iloyim, o'tiramay qo'limiz yengil. Bu menga rahmat, shogird mamlusha. Xo'p, ustajon. Nazar ichidam. Bo'ldi, tushundim. Ichida ekan. Qalbda duo qo'ringchi. Allah. Endi o'ta bu hammamizda boshimizda bor. To'g'rimi? To'g'ri. Bundan qochib qutul bo'lmaydi. Qoryaptimi? Salpa. Bo'ladimi? Ha. O'ngroqmi? Ha. Ha. Qayoqqa? Ha. Ha. Orqaroqmi? Ha. Bo'ldimi? Ha. Hop, hop. Ha, hop. Qalay? Zo'rmi? Nevaraizni qo'shganingiz yaxshi. Hop, hop, tushyapman. Baba, samolyot uchib ketdi yo. Ha. Men uchuvchi bo'laman deyapman. Uchuvchi. Samolyotda uchaman. Ey bobo, baba uchmayapsiz. Nima deyapsiz buva? Uchmayapsizmi? Meni qaytaradinglar ku axir. Ezib ketdim. Men sizlar tilinglarni bilmayman. Tushunsizlar, axir. Nima deyapsiz, bobojon? Ey, bobojon. Boshim ayib ketdi. Unda ko'ra meni o'rgatinglar. Bu katta mushuk. Bu esa kichkina mushuk.
Va alaykum assalom. Kelinglar. Bu meni, qizimni, bolasi. Tushundim. Bola gapiradi. Men gapirmayman, eshitmayman. Buvisi ham shunday. Sizdan iltimos. Meni, nevaramni soqovchaga o'rgatib bering. Kela qola salim. Meni olib ketishga keling, a? Bo'pti, xo'p, xayr. Xayrda bobonga. Xayr, bobajon. Xayr. Yaxshi boring. Hech xavotir olmang. Mayli. Qani kela qol. Mana bu yerga o'tir. Bolalar, guruhimizga yangi bola keldi. Hozir ismini so'raymiz. Isming nima? Saddar. Yaxshi. Qani hammamiz birgalashib qo'limizda ismini yozamiz. Men gapirishni bilaman. Faqat buvim bilan bobomga tushuntira olmayman. Aha. O'rgating. Xo'p. Qiynab ketaman ularga tushuntirguncha. Xo'p, qara, hozir ismingni o'rgataman. Sardor. Sardor. Dor. Yaxshi. Mana bu qizchaning ismi? Dilbar. Sanjar bilan tanishgin. Ha, isming nima? Isming nima? Qo'ling bilan gapir, tushunmayapmi? Sardor, to'g'ri o'tir. Qani, darsimizni davom ettiramiz. Sanjar, janjallashma. Birga do'st bo'linglar. Assalomu alaykum, o'rta bobojon. Assalomu alaykum, o'rta bobojon. Va'daga muvofiq huzuringizga yetib keldim. Uy qurilishiga xizmat qilishga tayyorman. Ye, bobojon, menga qarang, o'zim quraman dedim-ku sizga. Ye, to'xtab turing, bobojon. Samolyot qo'nish maydoniga kirib keldi. Kimim yam rasvo qildingiz? To'xtab turing deyapman-ku, bobojon. Mana keldim, endi qurilishni boshlaymiz. Ataylab taqiq olib keldim. Ey bobo, nega tushunmaysiz? Hali yerda. Ha, samolyot uchuvchisiz qanday uchadi axir? Bobomga o'zingiz tushuntiring. Taralli bedod qilib yurganim yo'q. Uylanaman. Hop, kiyimimni almashtirib olay. Bobojon? Bir piyola choy bering. Bobo, iltimos. Tomog'im qaqrab ketdi axir.
Aka, bugun biz idoraga bormadingiz. O'shaning uchun bir o'zim xabar olib keldim. Ha, hozir kelgan edim men ham ishdan. Keling. Juda yaxshi. Qani, marhamat, o'tiring. Rahmat. Bu Dima aka, kimni ham ko'rmaydilar? Yo'qmi? Qarindoshinikida charlar edi, o'sha yoqqa ketgan. To'y bo'lsin, to'y bo'lsin. Ha, rahmat. Nima gap? Tinchlikmi? Nobat? Labidada. Bu yoqqa qarab ol. Assalomu alaykum, amaka. Va alaykum assalom. Qizlarim yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi keldingizmi, dada? Hozir yo'q kelamiz. Bu kenja qizimmidi? Yo'q. O'zi bitta. Bunisi qarindoshim biz bilan yashaydi. Onasi o'lgan. Men qizingizni o'ylayman. Sizga juda o'xshar ekan. Hamma. Meni ham bitta jiyanim bor. Xo'sh. Juda munosib sizning qizingizga. Meni yaxshi bilasiz ekan. Ikkovimiz birga ishlaymiz. Pul kelib turibdi. Endi shu pulni begona qilmaslik kerak-da. Quda andi bo'lsak deyman, qo'yningdan to'kilsa qo'njingga-da, aka. Qattiq oldingiz-ku siz ham. Bilaman, qizi bor odamni uyiga sovchi ko'p keladi. To'g'ri, to'g'ri. Bizdan yaqinroq bo'lmasa kerak, aka. Iya. Siz juda shoshiltiryapsiz menimcha. Bir-birimizga har tomonlama mos kelamiz deb o'ylayman. Zo'r qudanda bo'lamiz, aka. Nasib. Og'rimaysan ey dil seni nima qulay nima qilsam yig'lamaysan kafta tutay gulga o'ray nima qilsam yig'lamaysan tiling bo'lsa aytgin axir ketaylik mu osmonlarga odami yo'q ozori yo'q bozori yo'q tomonlarga tiling bo'lsa aytgin axir ketaylik mu osmonlarga odami yo'q ozori yo'q bozori yo'q tomonlarga Assalomu alaykum buvajon, buvijon. Assalomu alaykum dadajon, onajon. Sizlarni sog'inib keldim. Birga yashagan damlarimizni juda qo'msayapman. O'rninglar shunday bilinyaptiki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna ataynaka al-kawsar fa salli li rabbika wanhar inna shaniyaka huwal abtar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Amin. Allahu akbar.
اکبر الله اکبر الله رحمت قسن خدا شنگه صبر برسن خود دکی چگی در یادم ده اغلم داده این برنمان سیزگن ده شده خیرداشت کن کنموز سیخاره کچکی دگیلر تور یاشمه بیش یاشلی باله ایدین داده این قولمگی بیری ابتو ده اکیه منی بالم سیزگی اخشسن اونگی کس کلابو یوری دیسه خیران بلودم هیچ اشاگیم که میدیم آرادن شنچیل اوت تخاره حاضر اویلاب قرسم رحمتلینه کولی سیزگنه کنده دیمنده داده آنه بوین بوین خمه لر سینه منگی شانم که چکنده اینده سینم اویگه قدیین مینم اولرگه بیرگه وادم بجره روخلرین شاد بوسن سید جان منشو اوغلینو خدا خاخلسه دنگلمه توی قلب اویلنترم قویمه اوزم Sen, bor indi tinç yat. Biz orta bu mən. İlahi ruhin şad olsun. Amin. Sen üçün bittə zor qızı kos astım gə, o qoy gəm mən, ciyən? Mənə etkənimi qılıb, uşa qızgə üylənsən yaman bu məyəsən, mənə kürəsən. Təqli, zatli qız, atasını yaxşı biləmən. Dəh! رحمت آه لین یخش یخش رحمت قسم آه ده آه آتا لیبده گردیم آه ده ساخو بسه هم عمل لب میکنن بلدریبده ده گرگن لابر ما آه ده ما آه ده آه ده برکل قزم شنو سگه ده وای خدای توبه قلدم زه زه سی سی لیم من سی لیم لابر بس قل آه ده اعتبار برم ده لیم جکل ما آه ده بولده جم بولده که سنما قلی اوزیم قزل گفرده ده بولده انده تصور کنیم آیه میرم شنقه گفرسما وای توبه کلدم سینگی کو بولده قل آیه نمه دیابده بو قویم اتبار کنم چایین ایچ آل حدیندن آشما هی قز اگر گنه وای داده آخر نمه قلدم مین سینه آپن که بو آدم آپسی بلنم شنقه مناسبت ده بولده ما دادست قزش می آزم گه ارمه ایمین گه قره نمه خاخ لیبسن آزه ما نمه اپا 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 سا هو ما مین گه اقل ارگه تیبسن لابر بس دیدم سینگه ارتلبتن باشله دیمه یه نه تنچلی بارمه آزه سینه دستین دن تنچ کنه اتره وقتینه یه سین که آیه Qaçoğun qarısı şünilənədə bu idə, cancal başlənədə. Opa! Boldu, boldu, deyibar, uzini bas. Atdı, dədəsi. Hazır qızım. Şüntürüb qoyun gə, opası qo axır. Atdı. Qanaqası ki, opan bostan. Oçır avazina. Nəmə, doğru de. Ayı, bunu yoxatmasək, ərdəki mahalləgi şarmandaqlədi bizlərini. Mənu qorəsin. Boldu, boldu, lobar. Həllə dağıl ürgətçini çəkinə. Biz nəm halkımaysan. Dədəsi. İnsafların var mı ozı? Ya, bilə səllər əhvalını, qorub durub səllər. Dili yox bu sahib məndə mi? Nənəmə gə üstüdən kul yəb səllər bunu. Dədəsi, kul gənimiz yox. Nənəmə qıl yəb səllər iki oyun, bir gələşib. Biz yox kul vardı. Bu da tinçli yox aldı, dədə. Afsus, seni xudbin xilib, ustır اگر بونی سوقولیگینی محله بیرسه اول یپسن نما بولادی؟ اوگی، اویلانی سوپرس توکلادی. بس قل. من گلتا اوچله کیمی قویادی؟ سینی آوازینی اوچر. نیمگان ساری جودا قویشخاندان چیقیب کتدی. Менگی قالسه، اوشه اینترنتینده یاشاب یوراورگینیدی. قایردانم اوپ کیلگانلار سینی. اوچر آوازینی. احمق. دادسی. چیق بو یردن. شون قادم. یوقال. سین بوخورسانمیسان؟ نیتین شو ایدی اوزی. بولدی، بولدی، تینچلان قیزم، تینچلان. بلمه بلمه سینه عیبین یوغ بنده
Bu nima qilgan in xotin? Qizingga dakki bermaysanmi? Dilbaram seni qizing-ku. Buni qarang. Nima? Sizni qizingiz qizuv men ketimdan ergashtirib kelgan ekanman-da. Bunaqa demadim. Endi eshting, sabr qilsam to'ldi. Qayerdan olib kelgan bo'lsangiz, o'sha yoqqa borib tashlang, xo'pmi? He, o'rgildim, soqov malikangiz. Yo'qol ko'zimdan sen ham. Qizim, bo'ldi, bo'ldi, tinchlan. O'zingni bas. Hech qisi yo'q. Hali hammasi o'tib ketadi. Bo'ldi, bo'ldi. Dilbar, jon qizim, o'zing dono qizsan-u. Yo'q, seni hech kim xafa qilmaydi. Men borman-u, qizim. Tinchlan, bo'ldi. U seni singling, hali yosh. Yaxshilab qulog'idan tortsam, darrov aqli kirib qoladi. Bo'ldi, tinchlanib qolgin. Qachon seni tilga o'rganaman, qizim? O'zingni boshqa, hammasi yaxshi bo'ladi. Xudo xohlasa, tenging topilsa, baxtli bo'lib ketasan. Bu kunlar unut bo'lib ketadi, qizim. Qani, to'xtang, endi ushlang. Hozir. Bo'ldi, chiqavering. Ye. Amma. Enga. Qalbim. Dahshatchi. Lobar qiz. Ha, ojon. Ertak peshingi nima ovqatni qo'ying? Osh. Osh? Xo'p bo'ladi-da. Ha, o'rtajon. Bilasanmi, men bugun bir joyda shunday tangi chiroyli sumkalar ko'rdim. Ertaga borib olib kelaman. Xohlasang birga boramiz. A? Restoranga kechqurun ekan-u. Voy, bemalol ulguramiz. Bo'pti, kelishdik. Hay. Hop. Nima qilyapsan, o jinni? Eshitmaydi. Hay. Toba. Ha? Nima deysan? Tushunmadim seni. Nima? Nima? Qushma. Tomga chiqasan. Ha, qush uchdimi? Nima deyapsan? Men seni umuman tushunmayapman. Bundan keyin ham tushunmayman, tushunishni istamayman ham. Bor ishingni qil. Tomda nima qilaman men? Toba. Ha, nima bo'ldi yana? Voy, to'xta. Sekinroq. Jinni bu. Ha, ko'rdim, samolyot. Nima qildi endi shunga? Keling, Azamat aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men aytgan joy tayyormi? Aytgan 6 kishiga tayyorlab qo'ydim. Ha, rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kim kelibsizlar, marhamat. Bir chekkaga 2 kishilik joy qilib bering. Marhamat aka. Qalay bemalol. Ichkaridami? Yaxshi. Ha, kira bering. Qalay yoqdimi? Ajoyib latif ekan. Qani, o'tir. O'tira qol. Marhamat. Tortdimmi? Rahmat. Guli, ol.
خوش خوب بولده لابر خان کم گه؟ گولی گه نما بیورسی لکه؟ نما یه ایمس زور اترک بوده موسقای ما همه خوش بزگه کتا موسقای ما آب کریم خوب بولده Menga emas, senga rahmat. Gapini qara. Bizdan. Hayotdagi bo'lmagan gaplarni gapirib yurasan. To'g'ri. Kechachi o'rtog'im biram chiroyli qo'li sotib oldim, men senga xos ko'rsataman. Dildorga xos. Xo'p, xo'p. Mana. Yoqdimi? Ha, 1 millionga oldim mana shu. Anu qiz soqoq ekan. A? Soqoq ekan u qiz. Qaysi? O'rchoqoq deya qo'llari bilan qo'yaslar deyapti. Qoyil, hech tushunarkanda soqovchan ha? Olmish qaymoq yeniga, shirin, bitta yeb ko'r. Qani? Qarakmas ketib olgan ekan ha? Ha, yigitga nima? Har gulni isi boshqa. Hidlab-hidlab tashlab oladi-da. Josh, bu. Ufus. Jon ko'zini chiqarmas. Bu menga qaramaydi. Hey. Ajabki yerda yo'qman. Yo'qman. O'tir, o'tirmas. Ovsinga qarab gapirlaring. Tushundilaringmi? Ket, ket. Yura qoldim. Bu o'zimda. Xo'p. Men. Ertaga samolyotda uchrayman. Ha, ikkimiz. Tushundim. Shaharni chiroyliligini qara. Eh, dilbar, dilbar. Qaniydi qalbimni yora olsam, seni qanchalik sevishimni ifodalab bera olsam, qiziq, tuyg'ularimni his etarmikansan? Men sensiz yashayolmayman. Keldilarmi? Qayoqda eding? Soat nechi bo'ldi? Senga gapiryapman. Indamasa, juda haddingdan oshib ketding-ku, a? Tong otib qoldi. Endi tamomsan. Shu vaqtgacha qayoqda sang'ib yuruvding? Olxolingni menga qara. Sen nima? Bizni butun mahallaga sharmanda qilmoqchimisan? Qay ko'rdi yuruvding? Sendan so'rayapman. Restorandagi yigit bilanmi deng? Menga qara. O'sha bola seni sevadi bo'layapsanmi? Xom xayol. Shunday yigit seni boshiga yuradimi? Sen hech kimga kerak emassan. Seni hech kim kelin qilmaydi. Chunki sen soqovsan. Soqov!
Boshimizga bitgan balosa. Seni deb sochlar qaytib ketyapti. Yaramas! Zulurning! Bu bilan ko'nglimni yumshatmoqchi bo'lsang, foydasi yo'q. Umri bo'lasan. Hammaga farishtadek ko'rsatmoqchimisan o'zingni? Voy voy. Yo'qolishdi natija. Jim. Oy, ko'rmaysizmi buni? Jim deyapman senga. Lobar bo'ldi. Sen o'zingga yuribdi. Bo'ldi, sen Lobar. Sen bo'lganingga bor. Tezroq kir. Nima bo'ldi? Oye, yoningizda kim? Otang uyg'onib qoldi hozir. Bilib qo'ysinlar. Yadamga ayting. Yo'q, qilib turibsan. Bo'lganingga kir. Nima bo'ldi, Jim? Jim. Voy qiz, men ham tushunsang-chi axir, ikki o't o'rtasida og'irilib ketdim. Men ham o'zimga yarasha obro'-e'tiborim bor. Sen tufayli shonimga dog' tushishini istamayman. Hammasi hal bo'lgan, lafzimdan qaytmayman. Bo'ldi, boshqa gapirma. Hoy, menga qara. Bo'ldi qigin. Bo'ldi, men ruldaman. Bo'ldi. Foydasi yo'q. Seni yoningga tushaverish jonimga tegib ketdi, qildog'imga keldi. Sen nima qilding? Boshimni yerga qaratding. Yaxshilikni bilmaysanmi? Qo'y, o'zingni ham meni ham qiynama. Internetingda yashayver. Keldik, qizim. Tush. Shoqa, bo'ldi. Bora qol. Mayli. Bo'pti, tezroq kira qol, qiynama meni. Shunda, uy vazifasi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Otta. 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 Sog'indim, sog'indim. Endi seni hech qachon tashlab ketmayman, qizim. Otta. Lobar. Sen uchun yangilik bor. Juda xursandsiz. Qish xabarmi? Ey xudoyim, o'zingga beada shukr. Nima tezroq ayting? Senga sovchilar keldi. Mana. Qani? Kuyovni rasmi. Juda kelishgan, ha? Uchuvchi. Rahmatli otasi Sattor akaning jiyani bo'lgan ekan. Formasini yarashganini qara. Menimcha u seni albatta baxtli qiladi. Seni yosh ko'rib qopti. To'xtang. Ha? Xo'sh qalay? Oyi, nima deysan? Ha? Kim topdi bu yigitni? Yo'qdimi senga? Oyi, kim topdi buni? Dadangni ana u do'sti bor-ku, Sattor aka. O'shani jiyani. Menga sovchi qo'ydimi yo ana u soqovgami? Voy. Kulgimni qisatmagin. O'soqovga bunaqa yigitdan qayerdan keladi, sovchi qizim? Nima meni ustimdan kulyapsizlarmi sizlar? Bilib qo'ying. O'sha kuni ana O'soqov mana shu bola bilan restoranda o'tirgandi. Men nima yurishdim o'zi u bilan? Voy qizim, qanday qilib bunaqa yigit soqov qiz bilan restoranga boradi? Adashayotgandirsan. Men ko'zdan qolganim yo'q. U xuddi shu yigit bilan edi. O'z ko'zlarim bilan ko'rdim, oyi. Bu dilbarri yigiti, soqovingiz shu bilan yuradi. Men shunga aytgandim, haydovaring o'sha soqovi deb. Oxir baxtimga to'g'anoq qildi. Yaxshi ham uyda ekansiz. Ha, nima, tinchlikmi? Hozir aytaman. O'tiring, faqat shu. Meni kechiring, iltimos, meni kechiring. Nima gap o'zi, tushuntiribroq gapirsangiz-chi. Kinayim qayerda? Tinchlikmi? Ajribdi to'y harakati bilan. Mana xolos, jiyanim bor-ku. Hop, gapiring. Nima qipti? Iltimos, mendan xafa bo'lmang. Kutilmagan voqea yuz berdi. Men o'zim xohlagandim shu to'yi bo'lishini, siz bilan quda bo'lishni. Nima bo'lganda ham do'stligimiz yo'qolmasin. Axir aka, bilasiz-ku beg'arazligimni. Ayta qo'ysangiz-chi, o'sha jiyanim. To'g'risi aytish ham tilim bormayapti. Boshqa bir
go'ng kar soqov qizi sevib qopti. Uyga kelib rosa to'polon qildi. Faqat o'shanga uylanarmish. Menga topgan qizingiz kerak emas deb turib olgan. Men bilaman nega bunday qilganini. Men bilaman. Faqatcha siz xafa bo'lmang. Bundan zo'r kuyov top beraman sizga. Uni uyoqda bobosi bilan bitta iflos buvisi bor soqov. O'shalar sovchilikka yurib, qandaydir o'ziga o'xshagan soqov qiz topishgan. Shunday bo'lgani aniq aka. Yaramas o'sha soqov qiz otasi bilan bir bo'libchi bolani boshini aylantirishgan. Jiyanimni kuyov qilib, boyligimga ega bo'lishmoqchi. Shuning uchun o'sha qizini ishga solgan. Otasi ham pas ekanda, xudo urib qo'ygan otasi ahmoq bir aqlindoq qiz odam bo'lsa kerakki qizini. Bo'ldi. O'sha meni yetar. Haligi bas, bo'ldi qil, yo'qol. Yo'qol dedim. Aka, bo'g'i bo'ldirib qo'ymasimdan, qorangni o'chir bu yerdan. Nimaga? Ishdan ham haydalding. Boshqa ish qildi. Ket, daf bo'l bo'zimdan. Axir o'sha soqov qizi otasi iflos bo'lsa menda. Bilib qo'y nomard. Yana yo'limda uchrasang o'ldiraman. Ayb menda emas. Yo'qol uyimdan. Jonim. Kimdatgacha bordim. To'y bo'lmaydi. Jiyaningga hatto soqov qizimni ham bermayman. Yo'qol. Kelaver. Qo'rqma. Mana biz keldik. Bu Dilbar. Yur. Yur qo'y. Hay. Qani yur, ichkariga. Hey, aba. Qani o'sha, yoqdimi? Xo'p. Abu. Baba jon. Baba. Ala. Ha? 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 Baba. Allohu akbar. Bu kim shotadir? Choydan quy. Choydan. Evet. Ha? Evet. Ha? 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 Baba. Kalay. Kız sizge yok değil mi? Ben onları sevip kaldım. Abba bana. U soqovlar maktabida dars beradi. Tilisi biladi. Abba. Buvimni zeriktirmaydi. Ah,
Uyamuzi soku eshitmaydi. Shunday. Shuning uchun ham men uni yaxshi ko'raman. Mana sizlar bilan katta bo'ldim. Birga yashayapmiz-ku. Bu ham bizlar bilan yashaydi. Ovqat qiladi buvim bilan. Men uni shundayligicha sevaman. Odam-ku, chiroyliligini qarang. Men yuragim bilan sevaman uni. Buvi, u bu narsa deng o'zingiz? Hey! Bobo, nima qilganingiz? Bobojon. O'zingizni bosing, bobo, nima qilyapsiz? Bobo. Hey, hey. Nima bo'pti, soqo bo'lsa, nima bo'pti, nima? Chinsa bo'lish kerak, bobo. Mana siz ham yashayapsiz-ku. Nega meni tilimni tushunmaysiz? Bir-biringizni yaxshi tushunishingiz kerak. Nega bunday qilyapsiz? Bobo, siz meni tushunmasangiz kim tushunadi, bobo? Men uni sevaman. Nega meni baxtimga to'sqinlik qilasiz, tushuntirib bering. Thank you.
Qachon qutulaman sizdan-a? Hech sizlardan qutulib bo'ladimi o'zi? Nega baqirayapsiz, ha? Nima deyapsiz? To'xtab turing. Hozir gapimga tushunib olasiz. Ey, opa. Opa. Keling. Eshitaman. Menga qarang. Tushuntiring bu odamga. Mana shu yerimga keldi. Mana shu yerimga keldi deyapti. Men sizni deb ishdan haydaldim. Sizni deb ishdan haydalib. Ey, menga qarang. Opa, mendan pul olganingizdanki to'g'ri tushuntiring. Yaxshi. Ey, inson, odam bolasimi siz o'zi? Insof bormi sizda? O'z soqov, nimaga meni jiyanimni soqov qizga uylantirmoqchisizlar? Insof bormi sizlarda? Esqushingiz joyidami? Soqov qizga uylantirmoqchisizlar. Esqushingiz joyidami deyapti? Ana, advokatingiz ham chiqib keldi. Ey, o'chiring ovozingizni. Endi siz qiluvdingiz. Tushuntiring unga ham. Tushundi, tushundi. Men bu jiyanimni bir boyvachani qiziga fotiha qilib qo'yganman. To'y, fotiha. Jiyanini boyvachani qiziga. To'yini rejalashtirib qo'ygandim. To'y, siz bo'lsangiz, o'zingizga o'xshagan o'qishni top kelib, sardorni uylantirmoqchisiz. Sardorni uylantirmoqchi ekansiz. Kim bilan maslahat qildingiz? Mana buni turishini qarang. Kim bilan maslahat qildingiz? Jiyanimni orqasida merosga ega bo'lmoqchisiz? Ha? Ay, opa, tarjima qiling. Nima deyapsiz? Axir o'zingiz birinchi bo'lib uydan haydab yubordingiz. Ajab qilmanda, nima? Sizlarga bilsangiz agar baloyam bo'lmaydi. Bunday hashamatli uyda yashamasdinglar, marhamat. Katta uyni nima qilasizlar? Shu yerda yashab yuraveringlar. Endi bularga tushuntirib qo'y opa. Jiyanimda siz ham haqingiz yo'q. Sizga ham haqingiz yo'q. Qanaqa xudbinsizlar? Uni qo'yinglar, u ham bir yaxshi oilaga kuyov bo'lsin. Ey, nima haqqinglar bor? Birovni hayotiga xo'jayinlik qilishga, o'zingizlarni g'aliz niyatingizlarni amalga oshiraman deb, u bolani aqlini chaqirtishga. Endi soqov qizga uylantirmoqchisizlar. O'ylayapsizlarmi? Bilib qo'yinglar. Agar yana sardor yo'ldan o'dirib, soqov qiz bilan niyatda aytadigan bo'lsangiz, qasam ichaman. Men sizlarni tinch qo'ymayman. Siz bu gapimi? Esingizdami? Bir paytda ham xuddi shunday qilgansiz. Jiyanim Said qo'yniga qizingiz tiqqaningizda, men lommim demasdan chidab kelganman. Endi qarab turmayman. Soqov qizni bular topishmagan ekan. Sardorni tinch qo'ying. Meni jiyanimga sizlarga o'xshagan soz pastak kerak emas. O'zingizni oqlamay qo'ya qoling. Men uni o'zim uylantiraman. Umuman sardor hayotga aralashmaydi. Umuman hayotiga aralashmalar. Adiyatu! Cholni o'zi uylantirarmish. Sizga yo'qol deyapti. Dilbar, jonim, men keldim. Dilbar, hammasi yaxshi bo'ladi. Faqat meni tashlab ketma, xo'pmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Doktor, bemorning ahvoli qanday? Yaxshimi? Biz otaxona qo'limizdan kelgancha harakat qilyapmiz. Lekin ichki a'zolari qattiq shikastlangan. Sabr Sobitovich. Sizni so'rashyapti. Hozir boraman. Ahvoli juda og'ir. Uni yana operatsiya qilish kerak bo'ladi. Sabr Sobitovich. Hayot yo'lida. Operatsiya xonasida kutishyapti. Hozir boraman dedim-ku. Xo'p. Iloji bo'lsa buyrak kerak. Al.
ular soqovlar. Bo'lg'us qaynatasi qizi. Yo'q. Buyrak. Buyragi. Qattiq shikastlangan. Biz donor topib buyragini olishimiz kerak. Lekin hozir bizda buyrak topshiradigan donor yo'q. Qizning buyragini zudlik bilan almashtirish kerak. Qizi buyragini almashtirish kerak deyaptilar. Almashtirish kerak. Donor kerak deyaptilar. Almashtirish kerak. Donor buyrak berish kerak. Afsuski bizda yo'q buyrak. Topish kerak. Shoshmang doktor. Nima deyapti? Bobo, nima siz o'zingizni buyragingizni bermoqchimisiz qizga? Doktor. Bobo buyraklarini bermoqchi ekanlar. Yo'q. Shu modlar shekilli. Men buyrakni olaman. Operatsiya qilib. Operatsiyaga rozimisiz? Sizni yoshingizda bu juda qaltis. Aziza boqinglar, erkakni operatsiyaga tayyorlanglar. Bu yoqqa kirish mumkin emas. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum. Biz Yakkasaroy tuman kasalxonasidan qo'ng'iroq qilyapmiz. Tinchlikmi? Qizingizni mashina urib ketibdi. Nima? Ahvoli juda og'ir. Tez yetib keling. Qachon? Uzr. Xafa ortda qoldi. Tuzalib ketadi. Men hayotda ko'p narsa ko'rdim. Lekin bunaqasini ko'rmagandim. Qiz soqov ota-onadan tug'ilmagan ekan. Lekin soqovlar orasida voyaga yetibdi. Otasi bolasidan voz kechsa-yu, yod begona bir soqov unga jonini fido qilsa. Siz ular poyiga bosh uring. Tiz cho'king. Oldilab kechirasiz. Thank you.
chiroyli kelin bo'lding qizim. Oyjon. Qani, mana bu fatani kiyib ko'rchi qizim. O, yarashdi? Ha, juda. Qani, yarashdimi? Yo'q. Oyjon, sizga yoqdimi? Yoqdi. Gap bo'lish mumkin emas. Oyjonim o'zim. Ajoyib kelin bo'ldi. Hayajonlanib ketyapman. Kuyovnashyarlar kelishdi. Bo'ladi qizim. Ularni kutib olish kerak. Yuroq. Ketdik, ketdik. Yuringlar qizlar. O'g'li, ana kelin chiqyapti. Baxtli bo'l qizim. Ilohim aytganingizga qanday chiroyli kelin. Ochilib ketibdi. Ko'z tegmasin. Bobojon, bitta fotiha qiling. O'tganlar yurog'iga. Allohu akbar. Allohu akbar. Halva. Qani ketdik. Menga bera qol. Mana Bobojon. Yevaringiz. Ushbu film Badar buzurg'vorimiz Fatxullayev Ismatilla Fatxullayevichning yorqin xotirasiga bag'ishlanadi.